Baqirma oynalaring, hamma opam tuqqan mana shu ko'chaga shundoq tashlab qo'ygan sonlarni hamma. Voy, jonimga tegib ketadi. Stop! Qo'y tog'a. Kirlar uydaymi? Sizlar nima man uyimni achani haydordingiz-ku. Achib yutgandilar bir chiroyli. Achani usullari ko'payib ketdiki, haydab yubordim. Bor, yeyib qo'y, o'shim bor meni. Siz o'tibdi paypog'anaydi. Man telefonga gaplashib turaman. Soji, seni qattiqlar shu qadar mazza ediki, qaymoqli edi. Ertalabki issiq bilan maza qilib ichardim. Esimga yo'q. E? Qo'shniliklar sovuqdimi? O'zi qaytaraveraman. Stop! Nima bezrek bo'lib qarab turibsan manga? Hamma joyda chalabo bo'lib, vajohat bilan turibsiz-ku. Uyingdan suv oqitdi uyimga, tushunibsanmi? Hamma joy nam qilib tashladik-ku. Hamma joy namin chiqarib tashladik. Voy, смеситель im ozgina 4 santimetr yorilib fontan bo'ldi xolos. Mana shunga qarang, mana yerda qancha qo'shnilar ro'yxatga o'tdi. Hammasi ketgan. Xohlasangiz mana yerdan siz ham yengil удалить qilib yuboramiz. Ozgina sabr qiling, oshnam santexnika do'kon ochibdi. Siznikini ham, o'zimnikini ham капремонт qilib chiroyli qilib beraman. Do'kon ochishgan edingizmi? Qaydan ochishlar meni ruxsatimsiz? Karim akadan so'ramadinglarmi o'g'il? Oldimizga tushmaysiz, hay hay kiyimlaringizni kiyib chiqing, biz yerda kutib turamiz, a? Bo'la Olib borasiz o'sha yerga. Bo'la qoling. Bekor. Bo'la qoling, bo'la qoling. Kampirga gul olaman shekilli-ku. Ashay mashay ekanda. Mana shu. Man seni nima qilaman, be o'shitga boshlig'ingni chaqir, Namanganimga mandan ruxsatsiz nima o'tib? Sal o'zimiz bosib oling, ayni xunuji ochganimiz yo'q. Promzonada Mentco brendi, santexnikaga oid mahsulotlar. Bu brend O'zbekistonning hamma hududlarida bor. И bu santexnika mahsulotlariga 5 yillik kafolat beradi. Ochilish kunimiz 30-mart kuni soat 2:00 da bo'ladi. Boshimni og'ritma. Ochilgan kundan boshlab bir oy 5% скидка qilasan Namanganim uchun, xo'pmi? Mana bu ayta. Ay. O'sha bir oy ichida kimdir nimadir sotib oladigan bo'lsa, 5 minglik vaucher ham berasiz. Oy. Mentco Namangan uchun hamma narsani tashkillashtirib beradi. Siz uyingizdan sovuq bo'lmasa bo'ldi, men xursandman. Chiqib keting. Bitta xato qildingiz, qaytib qilma. Bitta tekshiray, kimgadir telefon. Bor tekshir. Любой ga telefon qilsin. Promzonada yangi santexnika do'koni. Elitная santexnika Mentco deb yozib qo'ying. 30-mart 2:00 da kelasizlar. Hop. Bir oylik shartlarga rozisiz? Sizlar ham rozi bo'linglar, suv qo'yib oldim ustinglardan. Rozimiz, boring, kiring, mashinada o'tirib turingchi, lanka banka o'ynab. Qarang, man sana lokatsiya tashlayman, bir sojilab o'yin tuzadi, jo'rab bilan bo'lmasa do'koni bekilib ketadi. Ular ham yozarlarmi? Yo'q, u qarg'aydi, bitta qarg'aydi, 5-6 marta ta'sir qiladi omad aka. Na, tezlash. Bu shallaqilar ham ko'payib ketdi, yozarlar ham ko'payib ketdi. Sal endi aslan tirikchilik ham qilib bo'ldi.